marhamat, marhamat, go'shtga kelinglar, zo'ridan nag'za shas hammasi bor kelinglar. Qassob tog'a, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qassob bobo, menga elabay, go'sht bering. Gap yo'q, gap yo'q, qanaqasidan molnikimi, qo'ynikimi? Qo'ynik emas, molnikida. Biqinidanmi, shapaqidanmi, qayeridan? Biqinidan bering. Mimuramda, mimuram, bunaqasini birinchi marta ko'ryapsiz. Inhalation axir de dunyoba nom de doza akajon, akajon. Gapazaned mana oz. Marhamat, marhamat. Qassob tog'a bo'ling tez-tez. Hozir, hozir 1 minut, 1 minut uzoq kutsangiz shirinini olasiz. Bizda shunaqada. Motallaydi oluvchi bozorning eng chetida yog'och do'kon ichida go'sht sotardi bir qassob yog'li bir ham shurvo kimga kerak son go'shti kimga qovurg'a to'shti kimga kerak quyrug'i yana xotini buyrug'i hamma kelar laqmalab jigarga yuqdir talab taloq qushmasa bo'lmas qassobning ko'ngli to'lmas bordur do'sti yoronlar fe'li taroq odamlar qassob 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 Shunaqada!